Mana ona bola sigir. Bolasi buqacha, чисто порода. Esdan ho'kizcha, mana ho'kizmisan, ho'kiz. Bolasi o'zi mana ikkinchi tug'ish uchun qizil esdan, burunni qoniday, to'rt sutkasi to'rt joyga mana sigirda. Mana yelini. 4 oy ham butun. Yumshoqqina sog'sa, mazza qilib sog'adi. Mana yelinni qarang, u jonivor, yelin. 15 litr suti bor hozir. Nasib bo'lsa, 20 ta sut beradi. Bemalol tomog'ini berib to'ydirsam oldi. Mana yelinlar. 20 ta sut beradi qarasa. Hozir 15 litr beryapti. Ikkinchi tug'ish xunojini hali. Narxiga kelayotgan bo'lsak, narxini kelishtirib beramiz. 30 demaymiz. Shu.